Urushib qoldik. Bu safar kechirmayman. Eshikni basharamga bir tepib chiqib ketyaptilar. Na uzr so'rash bor, na ko'nglingni og'ritdim deyish bor. Bolalarimni olib ketib yuboraman. Bizneslar boshlab kuchayib ketaman. Biznes woman bo'lib dahshat uylar sotib olaman. Xizmatkorlar ishlaydi uyimda. Bolalarimni частный larga berib tashlayman. Keyin dahshat Bugatti ham sotib olaman opa. Keyin zo'r mashinamni haydab ketayotganimda svetoforda shundoq qarasam, yonimda chalg'i chiqayotgan Matiz turadi. Uning ichida erim bo'ladilar. Matiz mashinasi. Man ketgandan keyin erim Matizga tushib qoladilar. Keyin kimni yo'qotganingni ko'rib qo'y deb Bugattini oynasidan sekin qarayman deb gazni bosib ketayotgan bo'laman. Kim? Allo. Ha? Ha, adasi. Ha, hop. Hozir tushaman. Bo'pti, opa, man ketdim, bolalarimni kiyintirib ovqatlangan ketamiz. Ajrashyotgandinglar. Voy, odam jahlda nimalar demaydi.